Care bolalar. Bugungi videorolikimizda PUBG Mobile Lite o'ynaymiz. Qani bo'lmasam boshladik bolalar. Hop, qaytga sakraymiz bolalar. Sizlar videoga kirmasdan oldin bitta kanalimga obuna bo'lib va like bosib qo'ysalaring bolalar. Xursand bo'lardim bolalar. Tezroq biz ham 50 ta obunachi borsak zo'r bo'lib ketardida bolalar. Hop, nima haqida video olishni bilmay turgan edim. PUBG'ni olay bolalar. Bir marta PUBG'da video chiqmagan ekan kanalimda bolalar. Oh, bitta odam tushdi. Hop, bolalar, baytga sakraymiz, резко loot qilamiz. Yoppa. Kalashni yaxshi. Endi yana bolalar 10 ta odam. Bu bola hozircha yo'q, chunki bolalar kuchli o'ynatishni bilmayman. Bilgan bo'lsa kommentariya yozib qoldiringlar. Yaxshi. Hop, bolalar ko'rinsin. Old qara nimam bor. Hop, necha bola? Hop, biz mana buni заряжать qilib olishimiz kerak. Hop, sekin u tomonga bormaymiz, chunki bolalar bitta yoqda o'tirgan bo'lishi mumkin. Hop. Kanalimga obuna bo'linglar bolalar. Sizlar ham bu o'yinni o'ynamoqchi bo'lsangiz, PUBG Mobile Lite deb yozsalaring chiqarib beradi bolalar. Hop, qayerda ekan endi u? Hop, mayli bolalar. Ha, bolalar, sizlarni internetlaring qattiq слабый internet bo'lsa bolalar, uni ko'rib qoldim. Слабый internet bo'lsa bolalar, bemalol shu o'yinda o'ynashinglar mumkin bolalar. Ha, bu o'yinda meniki ham bola uncha yaxshi ishlamaydi internetim, shuning uchun bu o'yinda o'ynayman. Hop. Bolalar yaxshi, hozir mendan ketadi. Mana shu uydan da aptech ko'radi hozir bu. Hop, o'ldirib yuborsak zo'r bo'lardi. Bolalar nimaga deganda bitta odam kamayardi. Yaxshi, mana shu yerda bilaman bolalar. Urib yubordi. Bolalar. Qani ekan. Bolalar qochdi. Surdik bolalar bu yerdan. Nimaga deganda hozir o'ldirib yuboradi bizni. Surdik, murdik qilib. Aptechka berish. Aptechkam yo'q edi. Qayradan qochdim bolalar. Metod aptechka ursak yaxshi bo'ladi. Bu o'yinda bola cheaterlarni uchratasizlar, chunki anchadan beri yangilanish qilmaganiga cheaterlar ko'payib ketgan. Hop, to'ldirib yuboramiz. Qayerga ketdi? Uni ham bolalar ko'rdim, bo'ldi, ko'rdim bolalar. Ko'rdim bolalar. Uyni tepasida ekan. Hozir o'ldirib yuboraman. Shunaqa o'ldirib yuboraman. Maza qilsin o'zi ham. Aptechka urib yuborish kerak. Sizlar esa kanalimga obuna bo'lmadilar, hali ham bitta bo'lmoqchimanda bolalar, shuning uchun yordam berib yuboringlar. Hop. Qayerga ketdi? Qayerga qochdi? Qayerga qochdi? Hop, ko'rib qoldim men buni. Yaxshi, botni o'ldirdi. Yes, ular. Hop, bizga mana bu kerak endi. Nimaga deganda uni unda zo'r nimaga urmadik deganlar uchun bolalar akimda urganda ham 8 ta patroni qoldi, qochib ketib qolishi mumkin edi. Shuning uchun akimda urmadim. Kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Hop, tezroq 50 ta bo'lsak bolalar zo'r bo'lardi. Qattiq xursand bo'lardim-da menchi. Yaxshi, qayerga boramiz endi? Hop. Mana ishdan otishmani ovoz chiqyapti, ketdi yanchdi oramiz bolalar. Ko'ramiz. Juda komandam ekan bolalar. Hop, уже bor. Urdi. Hop, yaxshi, bu ham kit bo'ldi. Hop, endi yuborish kerak. M416 bor ekan bolalar, men unga almashtirib yuboraman. Chunki men bir oppa urdi meni. Bir HPm qoldi. Qochdim, yana xudoga shukur bolalar. Qochishga успеть qildim. Hozir u bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum. Voy, qanaqasiga urib yubordim, mayli, ничё. Xo'p, bolalar, videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, kanalimga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar bolalar. Hammaga xayr bolalar.